eng birinchi zikr inson uyg'onganda bo'ladi. Uxlab yotuvdi, uyg'ondi. Ko'zi ochildi, o'zini demak uyg'onganligini bildi, hayotga qaytda, ya'ni qaytganini his qildi. Chunki uxlaganda hech narsani bilmay yotgan edi. Agar Alloh xohlamasa turmay ham qo'yaverar edi. Ko'pchilik yotganidan keyin turmay qolyapti. Ana yarim o'rik bo'lgan odam uyg'ondi, o'ziga keldi, hayotga qaytdi. Ana shu yerda nima deyish mumkin? Boshqalar nima deydi? Xohlagan gapini aytadi. Birov yana ozgina uxlasam bo'lardi deydi. Birov voy kech qolibman-u, falon yerga borishim kerak edi deydi. Yana kimdir choyni kim qaynatadi deyishi mumkin. Nima desa deydi. Lekin mo'min inson, musulmon inson, zokir inson Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana va ilayhin nushur deydi. Ma'nosi bizni o'ldirganidan keyin qayta tiriltirgan Allohga shukrlar bo'lsin va faqat u zotni o'zigagina yig'ilib borish bor.